Hurmatli talabalar, bugungi mavzuyimiz ishlab chiqarishni konstruktorlik tayyorlashning istiqbolli tarkibiy axborot modeli. Rejamiz quyidagilardan iboratdir. Ishlab chiqarishni konstruktorlik tayyorlash, o'zaro kesishuvchi sirtlar usuli, grafik va analitik usullar, kiyimni konstruksiyalashda grafik qurilishlarning asosiy elementlari. Mana bu yerda foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati keltirilgan. Tushunmagan joylaringiz, mustaqil tayyorlanishlaringiz uchun albatta mana bu adabiyotlardan foydalanishlaringiz mumkin. Dastlabki ma'lumotlar xarakteriga qarab mavjud bo'lgan konstruksiyalash usullari nima ikki sinfga bo'linar ekan. Birinchi sinfga mansub usullar bu tipik odam gavdasining razmer o'lchamlariga va qo'shimcha haqlarga kiyim detallarini tipik bo'laklanishi va ularni shakl hosil qilishi haqida ma'lumotlarga asoslangan bo'lib, ular kiyim detallarining muhim konstruktiv nuqtalarini joylashmasini taxminan aniqlaydilar. Ikkinchi sinfga esa ancha aniq usullar bo'lib, ular kiyimning etalon nusxasining yoyiladigan sirtining o'lchashiga asoslangan bo'lib, kesishuvchi sirtlar usuli, ya'ni biz bilamizki, mana chebishuv usulini bilamiz, to'g'rimi? Mulyaj va tur kanva usullari shular jumlasidan kiradi. Bu ikkinchi sinf usullariga materialning geometrik strukturasida ro'y beradigan o'zgarishlarni hisobga olishga asoslangandir. Materiallarning geometrik strukturasining o'zgarishi ularning fazoviy holatdan tekis holatga o'tishi natijasida ro'y beradi. Mana bu ikkinchi sinfga mansub bo'lgan, mana quyida rasm keltirilgan, ya'ni nima deb aytdik biz? Mana Chebyshev usuli asosida, demak, mana shu geometrik strukturasida ro'y beradigan o'zgarishlar, ya'ni yoyiladigan sirtlarni o'lchashga, ya'ni mana bu yerda bizda albatta mana kiyim detalida yoyiladigan sirtlar, ya'ni bu vitichkalar orasida, ya'ni bu tikilayotgan vaqtda nima qilinadi? Birlashtiriladigan holatlar ko'rsatilgan. Ikkinchi sinfga mansub konstruksiyalash usullari turli yo'llar bilan olib boriladi. Masalan, o'zaro kesishuvchi sirtlar usuli, ya'ni grafik va analitik usullar bilan va Chebyshev turlari usuli, ya'ni 5ta usul bilan. Ya'ni birinchisi grafik, tur kanva usuli, tekis akslar usuli, aralash usul hamda nima ekan? Analitik usullar. Mana kiyimni konstruksiyalashda grafik qurilmalarning asosiy elementlari quyidagilardan iborat. Ya'ni kiyimni va uning alohida detallarining gabarit razmerlarini aniqlovchi gorizontal va vertikal konstruktiv chiziqlardan iborat bazis to'rini chizish. Ya'ni biz bilamiz, bazis to'rini qanday chizilishi. Chizmaning konstruktiv nuqtalarini joyini yoylar yordamida aniqlash hamda likalali egri chiziqlarni chizish. Loyihaviy diskriminantlar yordamida ikkinchi tartibli egri chiziqlarni chizish. Mana bu yerda, mana quyidagi rasmda biz aynan o'sha yoylarni chizish. Mana yoylarni chizish ana qay usulda. Mana bu yerda vitichkalarni rasmlari keltirilgan. Shakl bu nima? Predmetning tashqi ko'rinishini ifodalar ekan. Zamonaviy kiyim yumshoq va egiluvchan bo'lgan sababli o'z shakliga ega emas. Shu bo'yicha kiyimning shakli deganda uning odam tanasida hosil qilgan konfiguratsiyasi tushunilar ekan. Ya'ni shaklni asosan uning tuzilishi, konfiguratsiyasi, yuzasining ko'rinishi tasdiqlaydi. Ushbu xususiyatlarning parametrlaridan o'zgarib turadi. Ular asosan modaga, yil fasliga, yoshga, tana o'lchamlariga va shakliga, kiyim turiga va materialiga hamda estetik talablarga bog'liq bo'lar ekan. Masalan, yubka yoki ko'ylak murakkab shakl yagona yaxlitlikni tashkil etgan bir necha bo'laklar va tizimlardan iborat. Vazifasiga ko'ra shakl asosiy, qo'shimcha hamda dekorativ qismlarga bo'linar ekan. Ya'ni shaklning asosiy qismiga bu kiyimning xilini aniqlaydigan bo'laklar. Masalan, yengil kiyimda asosiy qismlar lif va yubka hisoblanadi, to'g'rimi? Ust kiyimlarda ular qatoriga yana yeng va yoqa qo'shilar ekan.
Ashaklining qo'shimcha bo'laklariga nimalar kiradi? Nima muayyan kiyim xilining tarkibiga kirishi shart bo'lmagan qismlar, ya'ni ko'ylakning yengi hamda yoqasi kirar ekan. Dekorativ qismlariga bilamizki, nima o'sha asosiy va qo'shimcha qismlarni o'zgartirib, xillarini nima qiladi? Ko'paytiradi. Mana bu yerda kiyim shaklining konfiguratsiyasining rasmlari keltirilgan. Yana